Hozir sindirasiz buni. Nima qilsa Umidga? Bu menga o'xshagandan ikkitasini ko'taradi bu. Ikkitasini? Baqvat ekana? Voy, qimirlamayapti-yu bu. 90 sm gilza kiydirilgan, ichib to'la beton bilan quyilgan. Ko'ryapsizlarmi? Mana stoyka qanaqa bo'ladi? Ko'rib turganingizdek, gofra ishlatilgan, ichida polniy beton bor. Tagida polietilen turba ulab primoy chiqarilgan adapter bilan va ustiga nima qilinadi? Pushka o'rnatamiz. Tamom vassalom. Endi sizlarga bir narsani ko'rsatay. Mana ko'ryapsizlarmi? O'zini radida turibdi, o'zini qatorda turibdi mana. O'rtasini topa olmayapman. Mana. Ko'ryapsizlarmi? Endi qaranglar. Mana. Ketma-ket shaxmat shaklda terilgan. Hozir men bu bilan narigini o'rtasiga kelaman. Qaranglar. 3 4 5 6 7 8 9 xudo xolasa mana 33 metr kvadratdan qo'yilgan o'rtasiga keldim. Mana bilan mana o'rtasida mana. Ko'ryapsizlarmi nimalar bor? Bir xilda chiroyli shaxmat shaklda terilgan.